Xavfsizlik kameralarini qachon o'rnatish kerak? Ko'chmas mulkni sotib olish vaqtida, ya'ni oilangiz xavfsizligini ta'minlash va shaxsiy mulkni saqlash maqsadida. Biznesni boshlashda o'g'irlikni oldini olish, shuningdek, turli baxtli vaziyatlarni hal qilish uchun kerak bo'ladi. Agar noxush holat hali ham ro'y berayotgan bo'lsa, unda video yordamida huquqni muhofaza qilish organlariga aybdorlarni topish ancha osonlashadi. İşləb çıxarış binalarını işgə çürüşdü. Bunday xalətdə, oğurləşdən təşqəri xodumlar və büdürətçilərinin tamamıdan xafsızlik xaydalarına rəyi qırılışını nəzərət qırış, həm bir xil dərcədə müxumdur. Əgər baxsli fikirlər yüzəyə kilsə, kameradan alıngan videolar bunday vaziyyətlərini hal qırış üçün əsqatadı. Transport xizmətlərini kursarış maqsədədə, yük məşinlər satıb alayotkəndə, Mashinalar yuk ko'tarish va tushirish ishlarini nazorat qilish, shuningdek, tovarlarni o'g'irlashning oldini olish uchun transportning tashqi va ichki qismiga o'rnatiladi. Shahar muassasalarini ochishda video kuzatuv fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, shuningdek, xodimlarning o'z vazifalarini bajarishini nazorat qilish maqsadida o'rnatiladi. Xulosa qilib aytganda, video kuzatuv tizimi hamma yerda o'rnatilishi kerak. Xoh u shaxsiy foydalanish uchun ko'chmas mulk sotib olish, xoh tadbirkorlikdan tortib shahar hokimiyatini boshqarishgacha bo'lgan deyarli har qanday faoliyat bilan shug'ullanishdi. Axir, har qanday vaqtda siz uchun qadrli bo'lgan narsani tomosha qilishingiz mumkinligini anglash hayotingizni ancha xotirjam qiladi-ku.